Bugünkü gün yaşları gayretli, şücaatli, keyfiyyatli. Aynen bu sözün ispatını yasabız, aynı fırsat təşrib bürge mehmanlarımızın iştirakları arkayı hissetişimiz mümkün. Demek karşı olamız Quvnoq Jamoa. Best grubu vakilleri etibarıngiz markazıda. Marhamat! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Lekin bizning davrimizda assalomu alaykum bo'lar. Hozir vaqt tez o'tyapti aka. Hozir ishga vaqti yo'q, qaytib turib qolar. Qoldi-a menimcha. Bu harf. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Juda ham xursandmiz. O'sha juda ham Quvnoq vakillari jamoasi, best jamoasini, best jamoasi o'z nomiga munosibmi best guruhi? Hamma yaxshilardan iboratmi yo to'polonchilar ham bormi orangizda? Best guruhi eng zo'r guruh degani. Endi u menimcha menga atab qo'yilgan bo'lsa kerak. Ularni bilmadingiz? Balki sizga emas. Keling endi birma-bir tanishib chiqaylik-chi, kim eng zo'r ekan bilib olamiz. Aka, urushtirishga chaqirdingizmi? Hozir kelamiz, hozir urush ketamiz hozir. Marhamat. Mening ismim Fahriyor, familiyam Nazmiddinov, 300-maktabda o'qiyman. Nechinchi sinf? 9. 10ga o'tdim endi. Avvalambor, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Omon-omon ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Biz birinchi marta kelyapmiz bu ko'rsatuvga. Ismim Dildora. Yoshim 16-da. Hozirda talant shouda ishtirok etaman. 11-chi maktabda o'qiyman. Nechinchi sinf? 10-chi sinfga o'tdim. Maktabni bitirdik shu yil. Men bilan Hamid bitirdi. Endi abituriyentlik davrini surmoqdamiz, studentlikka tayyorgarlik. Tayyorgarlik ish qilib, tayyorgarlik nomiga mosmi? Mana, mana. Tayyorgarlik. Ertadan keyin holingizga voy bo'lib qolmasin yana. Birgalikda olib boryapmiz endi ko'rsatuvlarni, syomka jarayonlari bilan birgalikda tayyorlanish ham bo'lyapti. Vaqtincha balki ko'rsatuvga chiqmay turish kerakdir tayyorgarlik paytida. Yo, u ilhom berib turibdi. Balki o'qishga kirmasam-chi degan. Hozirlar aytdi, birinchi marta omonaman ko'rsatuvga keldik. Endi aka to'g'risini aytsak, bizda bir odat bor-da. Qaysidir ko'rsatuvga borsa opa, qayta-qayta boraveramiz chaqirmasa ham. Endi bu yog'iga qaramaymiz, shu yerda boramiz. Tayyor turaylik-a. Ha, bo'ldi. Bir ikkita ko'rsatuvni boshlovchilikni o'zimizga oldik. Hozir sekin mehmonlar bilan gaplashib turaylik. Omonaman. Mana boshlaymiz, omonaman ko'rsatuv. Demak, aziz omonaman ko'rsatuvda yangi boshlovchilar. Xush kelibsiz. Dasturimiz boshqa sahifa bilan davom etadi. Bizning mehmonlarimiz mana xush kelibsizlar. Ha, rahmat. O'zingizni tanishtiring marhamat. Davom etamiz. Yoshim 15-da. Fransuz tiliga ixtisoslashtirilgan 51-chi maktabda. Fransuva. Bonjour. Paris. Nechinchi sinf? 9-chi sinfni bitirdim. Mana shu gap parichasiga demoqchi bo'ldim. Fransuzchasiga aytdim. Inglizchasiga aytdim. Voy, bular bilan gap talashib bo'lmaydi sizlarning. Ayting inglizchasiga. Fransuzchasiga aytganda, je vais à l'école. 50 ans. Endi uzr, maktabga bormagandan keyin. Yo, ishlaydi. Lekin fransuzcha biladiganlar bildi xatoligini. To'g'ri gapirdim. Yana bitta katta bo'lib qolgan bola bor. Ismim Abduhamid, 17 yoshman, bitiruvchimiz. O'sha tayyorgarlik, o'sha qosh tirnoq ichidagi tayyorgarlikdan siz, ha? Mikrofon. Panogramma o'rganib olganmi? Ismim Gulhayo, yoshim 15-da, 9-chi sinfga o'tdim. Juda ham xursandmiz. Barakalar, katta bo'linglar. O'tadigan iqtidor egalari, ayniqsa parodiyalaringiz keyingi paytda juda ham ko'pchilikning e'tiborini tortyapti. Balki shu kayfiyatdan boshlarimiz. Dildora, nima ko'ramiz? Nima taqdim etasiz? Mana sizlar savol bersangiz, Nargiz Azimova bo'lib javob berib, suhbat olib boradilar. Faqat qizil kiyimni tasavvur qilamiz. Montajni qo'yamiz. Yaqinda sal to'xlarni tasavvur qilamiz. Bilasizmi, ko'pincha ko'rinishingiz, xatti-harakatlaringiz bilan mos emas. Buni nima bilan izohlay olasiz?
bunu benim için. Herkese pek bizi aklamasına gerek yok. Sen şimdi aklına veriyorum. Romanlar bile. Şimdi bir Surxondaryo adamım da. Halkımda sadık kalken halde kızıl koynağım romalım bile izahlay alamam. Bir yana kaysa oldunuz mu? Yıldız Osman'da. Yıldız Osman'da. Koraylık. Bette bu seygen, bette bu seygen. Yetken nalımızda helalle bir isek bul. Biz geçin ağızı kifaya. Hani. Ağız koyun. Ben ağızı da harfet. Kalgen kızlardan? Yani kim, kim ya da bu yerde? Ozan Nursaydı var. Bizim Ozan Nursaydı varımız. Eğer de Ozan Nursaydı varın koşuları olsa, benim arka verişlerim. Belki Yıldız Osman ile Ozan Nursaydı varın o zara sohbetini kılarımız. Abba! Hayat da bana genç değiliz, korsa durun. Niye? Ama derse buluşu mümkün. Yaşlar belki nimalar gelir ki buluşu mümkün. Başlayın Ozan'a hansı. Ozan'a pek konsert kalıyor oldu. Konsertimiz her doim yaxshi o'tgan. Bundan keyin ham yaxshi o'tadi çünkü men borman. Yulduz aka nega konsertga bormadingiz? Ben haliki attagi battagi konsertlarga bora olmayman. Qisqa qilib aytganda men bularni chaqirmadim. Chunki emasdilar. Chunki emasdilar. Yana bir ijodkorimiz. Yo, sen kim bilan bahslashasan? Sen Hamid bilan bahslashasan. Sayyora Qoziyeva. Mikrofoni bor. Sayyora Qoziyevaga taqlid qilganman bolaligi mashhurlariga, qo'shiqlariga. Balki xirg'i yoqalarsiz siz. Yo'llaringga boshim egay, bolaligim beboshligim. Yüzümde bor yaşım tutay, sağımganda bolaligim. Sayyora Qoziyeva, bizni kechiring. Haqiqiy O'zbekiston yoshlarida qanday sifatlar bo'lish kerak? Nimalarni his qilasiz? Vatanparvarlik ruhi o'sha qalbingizda jo'sh urganda qanday harakat qilishim kerak deb o'ylaysiz? Endi uni to'g'risini aytsak, biz jamoamiz bilan juda ham ko'p chet el mamlakatlarga chiqqanmiz, folklor festivallarga. Aynan o'sha payt his qilamiz, haligi sahnaga taklif qilishdan oldin O'zbekiston deydi, ana o'shandagi faxr. Haligi yurtingizdagi yurtimizda albatta oxirida juda ham ko'p faxrli o'rin olib kelganmiz. Oldingi yil Ispaniya davlatida, Ispaniya davlatida hamda Turkiya davlatida bo'ldik. Ispaniya davlatida folklor festivalda faxrli o'rinni oldik. Ispaniyaga borganda o'zimizni nasa bo'ladi, buloq suvlarini juda ham sog'indik. Borganimizda suvlar juda ham qimmat. Suv tanqisligi juda ham. Bizani qadriga yetdingiz, nasa bo'ladi? Boshimizga bitta g'oya kelib qoldi-da, suv qarasak qimmat. Har kuni o'zimizni pulga o'g'irganda 100 ming shunaqa edi-da, suv, oddiy suv. Oddiy suv. Keyin Nilfar, Rayh oladigan qiz bordi, Gulhayo bitta xonada yotdik. Kran bor, krandan suv ichamiz bordi, kranni yoqdik, suv muzlatdik. Keyin bokal turgan ekan, to'ldirdik, endi ichamiz deya hammamiz sho'rda suvi. Shu uchun ham hosilni qilib qolishgan. O'sha suv ichib. Demak, krandagi suv dengiz suvi bilan bir xil. Albatta, xuddi shunaqa. Sinovimiz bor. Yanada kayfiyatga sababchi bo'ladigan zo'r o'yin. Hammamiz birgalikda yoshlarga xos o'ynaymiz. Qani ketdik? Yuring. Qani ketdik? Demak, hurmatli best guruhi vakillari, ko'rib turganingizdek 9 ta qatordan iborat bo'lgan qo'l va oyoq izlari tasviri tushirilgan katakchalar bor. Siz har bitta qatorda bir vaqtning o'zi 3 amalni bajarishingiz kerak bo'ladi. Qaysidir bir qadam, qaysidir bir qo'l, qaysidir bir oyoq noto'g'ri tushadigan bo'lsa, o'sha sohada o'yinni tark etasiz. Ko'ramiz kim oxirigacha boradi. Uni buni qo'ying, oyoq kiyimlaringizni beringlar. Oyoq kiyimlar ushbu shart bajarilgandan keyin beriladi, keyin qo'shiq eshitiladi. Oyoq kiyimdan boshlashdi. Oxiri kiyimsiz ketmasak bo'ldi. Yechintirishni boshladik. Shuning uchun bizni joyimizga ko'z olaytirmaslik kerak edi. Salom bo'lmaydi. Biz ham shart bajartiramiz. Kimdan boshlaymiz? Endi ko'p gapirganlar birinchi boshlaydi. Abbas. Kattalar boshlaydi, kattalar. Qani keldik, marhamat. Do'stim seni mana. Xo'sh, bittada tushim kerak. Bir vaqtda, bitta qatorga. 1 2 Aha, tezroq. O'rtaga tushar. 3 Aha. 4 Aha. Bitta oyoq. Qo'ydim. Ha, Spider-Man. Aha. Hop. Tezroq. Bas. Aha. 2 Yo'q. Mana qo'l nodori, qo'l nodori Abbas. Ya men ba'zida oyog'im qo'lga ham o'taveradi desam. Oyoq qo'lku mayli, o'ng qo'l bilan chap qo'lni farqi bor. Abbos 8-chi qatorgacha yetib bordi. Rahmat. 1 2 3 4-chi qatorgacha yetib bordi. Tez 2 3 i sal qolishiga sal qoldi. 4
5 Hop 6 Hop 7 8 Qar qazamanda o'tkazar ekan. Qirroq 8 dan davom etamiz. Oxirgi qator qoldi. Hop. Tugab. Barakalla, bitta oxirgi chiqib yetib borgan ishtirokchi bor. Yo'q, yo'q, qani mayli. Kichkinalar lekin bu edi. Bir, ikki. Qo'l qo'yildi. 3-chi qatorga zo'rg'a yetib borgan bizning navbatdagi ishtirokchimiz. Gulxoya brend sina xabar berdi. Bir, ikki. Ikkinchi qator. Oyoq qo'l bo'lgan ekan. Sizda bo'ldi. Dildora. Aha. Ikki. Jungli kinosini ko'rganmisiz? Jumanji. 5 6 7 8 9 Maşallah. Agarda siz ham vaqt topa olsangiz, ishtiyoqingiz baland bo'lsa, uyda sinab ko'rsangiz bo'ladi albatta. Kayfiyatli o'yin. Hozir esa qo'shiq eshitamiz, albatta. Albatta, best guruhi vakillaridan. Marhamat.
Bravo! Best guruhiga rahmat. Bugungi yoshlar kuni sizlarga muborak bo'lsin. Aziz muxlislarimiz, biz esa bayram kayfiyatida Omon ijobat sahifasiga e'tibor qaratamiz. Unda tajribali motivator Muhammad Ali Eshonqulovning qimmatli fikrlari bor. Marhamat, qarshi olamiz.